Farhodjon, mana mashqo'chqonlarni ko'ringda mana shularni. Mashqo'chqonlar ham o'zimizning qo'chqonlarimiz. Mana bu ham. Aha. Bu ham o'zimizning qo'chqonlarimiz. Mana bular go'sht yo'nalishiga puli arzon xudo xolasa 44 mingdan mana qilib yubordik. 44 mingdan to'rosiga labiz berdingizmi? Labiz mana 44 mingdan mana bor-boraga kilosiga 44 mingdan sanab olib ketishaveradi. Gap so'z yo'q. Assalomu alaykum Farhod Tuz kanalining nashrati obunachilari, qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga o'sha mashhur inson Dilmurodjon akamizning qo'rlariga kelganmiz. Xudo xohlasa tarosiga ham narxlari bugun tushadi. Eng qizig'iki egizaychi so'raganlarga egizaychi. Qirg'izistonning Jallobodini qo'zisini so'raganlarga qo'zi. Undan tashqari urug'liqqa so'raganlarga oq qo'chqor ishqibozlariga urug'liqqa ham udarlardan kepti do'stlar. Videoni oxirigacha ko'rasizlar, layk bosishni unutmaysizlar. Sizlarga chiroyli qilib video syomka qilib, tiniq qatishib olardi. Video syomka tayyorlashga bir qator harakat qilamiz. Do'stlar, nomerlari pastda bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar, O'zbekiston bo'yicha dastavkasini qilib yetkazib berishadi. Farhodjon tarosiga olyapmiz-ku, yemga tashlaymiz. Arzonroqlari bormi deydiganlarga Xudo xolasa o'sha 45 ming 46 minglari ham bor edim o'taka. Bor, Farhodjon hammasidan bor Xudo xolasa. 44 mingligidan yo'qmi tarosiga? 44 achig'imni keltirib bersa 44 dan ham beraveramiz. 44 mingdan ham berib yuboraveramiz. 44 dan ham berib yuboraveramiz. Boqa do'g'onlarini. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, Dilmurodjon akamiz o'zi haqiqiysi, mana qo'lini ushlab turibman. Yo'qolgan yo'q, tirik. Shetdamiz. Farhodjon uyimiz topib kelsa bo'ladi. Yo'q, men topib kelyapman. Siz nimaga yo'g'ib qolaverasiz, Dilmurod aka? Yo'q, yo'g'imiz, bittamiz Farhodjon. Uyda ustalar ishlayotgan bo'lsa, mana hozir betonlarni quyib ketishdi. Qurgani ham yo'q hali. Bu qaranglar, mana. Betoni ham qurgani yo'q, lekin o'zi yo'q uyda. O'zi yo'q. Mana shu Davronbek rahmat. Davronbek mana shu yerda bo'lib qo'ylarga qarab shu yerda turib turadi. Hisobam kerak-da, aka. Yo'q, biz o'ynab yurganimiz yo'q, Farhodjon ish bilanmiz-ku. Joningiz sog' bo'lsin. Mehnatda. Asosiysi narxini arzon qilib berasizmi aka? Xizmatdamiz. Xudo xolasa narxi arzon. Qo'lni bering, labzingiz og'i oling. Qo'zlarni ham kiloyga qo'yib yuboraymi? Qo'zlarni ham qo'yasizmi? Qo'yaveraman, achig'im keldi. Joningiz sog' bo'lsin. Bo'lmasa video syomkalarimiz boshlaymiz. Bir qator olib chiqamiz aka, hammasini. Bo'laveradimi? Bo'ldi, Xudo hozir bir boshdan olib chiqilaveradi. Akalar, layk turib tursalaringiz bo'ldi. Tarosiga so'raganlarga mana bugungi videomizda tarosiga ham narxlarni tushirishga harakat qilamiz. Video syomkalarimizni boshladik. Do'stlar, bo'lmasa video syomkalarimizni boshladik. Birinchi partiyasi Qirg'izistondan kelgan qo'zilardan. Ya'niki, bular do'stlar yunga olingan, boqqani tayyor qilingan. Dilmurodjon aka Qirg'izistonni qayerdan keldi? Bular Jallobod qo'zi Farhodjon. Qirg'izistonni Jallobod qo'zisi. Bularimiz necha oylik bo'ldi? Bular shu 4 oy, 5 oylik bo'lgan bo'lsa kerak. Kilosi 50 kilolik, 50 kilolik qopki salkam. Demak, necha oylik dedingiz? 4 oy 5 oylikda. 4 oy 5 oylik atrofida. Katta bo'lib qopsa? Soni nechta edi? Bu 30 ta Farhodjon. Soni 30 dona. Soli aralashmagan, hammasi qo'chqor. Yo'q, hammasi qo'chqor bular. Yemoq ochmog'ini sinadingiz. Yemoq ochmoqlari ko'r qonirlarini qarang. Yemoq ochmoqlari bexijolat Xudo xolasa. Yemasa ichmasa qonni o'zi bunaqa chiqmasligi kerak. Jallobod qo'yi yeyishga tug'ilgani bilasiz-ku. Jonivorlar haqiqatda ishtahasi zo'r bo'ladi. Endi buni to'g'risini aytish kerak. Dilmurod aka go'sht yo'nalishida boqsa rosa foyda qiladiganlari mana shu bo'ladi. Qo'zlar ha. Endi bitta narsa aka, qo'zlarni ham tarosiga qo'yib yuboraman dedingiz. Tarosini ham Davronbek olib chiqib tayyor qilib qo'yibdi. Bo'ldi, bo'ldi. Tarosini ko'rsatmasa bo'lmaydi endi aka. Farhodjon shu vaqtda taroziga qo'ymagan bo'lganda 1000 ta qo'z sotib olardim. Shu taroziga chiqqunchib sabr qildim, ko'rdingiz-ku? Gap yo'q. Mana endi bo'lmasa akalar qaranglar, tarosini bir qator ko'rsatamiz, keyin narx-navosini kelishamiz. Narx-navolari Xudo hozir bexijolat. Keling Davronbek, tarosini yoqing. To'xtab turing. Chiqoring Davronbek. 63 kilo tarani bosdim. Ushoring endi. 63 kilo keldi. Qani? Keling Davronbek, siz ushoring, qaytarishadi. Ushang. Qani? Bismillah. Mana tarosiga chiqyaptilar. 48 kilo, 49 kilo. 47, 48 kilo. Salkam 50 kilo bo'lib qopti, qarang janoblar. Barakasini bersin. Bo'yini ham o'lchab beringiz, Nurmat aka, bo'laveradi. Bir yo'l bo'yini ham ko'rib beraylik. Mana bo'ylari, Farhodjon. Qani? Qo'yib olaveraman, o'lchab turaman. Mana yerga qo'yildi. O'lchayapti, do'stlar. 70 plus. 70 plus. Uzunligini ko'rmadik, mayli. Xudo xolasa, qo'zilar bexijolat, Farhodjon. Maza qilib boqadigan qo'zi. Qachon keldi dedingiz? Bular sutdan chiqib bo'ldi-da, bular dushanba kuni kelgan. Dushanba kuni kelgan. Ha. Hali bittasini sharobati bilan 2 kun qo'ylar qolib ketdi mana. Yaxshi bo'ldi, 2 kun qolgani ham charchoqlari chiqib qoldi. Jonivorlarni qaranglar.
49 kilo keldi. Yana bittasi ushlaydi-da. Ushlaylar, jali katta-katta ushlamasal, maydaroq-maydaroqlarini ham so'ringlar, bobo. Ushlaylar. Sal maydaroq-maydaroqlarini ham so'ringlar. Qani? Qorasini ko'raylik-da. Bitta ikkita naqa kichkinasi ham bor ekan, o'nda. Ha, maydaroqlarini ham bor. Mana buni ushlaylar. 43 kilo. Mana daromayman buncha. 43 kilo. Qani? 43 kilo. Qani bunisi? 43 kilo. Bunisi? 48 kilo. 48 kilo. Endi Dilmurod aka, buni qo'zini ming maqtagani bilan nima bo'ladi? Bu narxida bo'ladi, Dilmurod aka. Narxida bo'ladi, hamma yo'q. Qanchaga berasiz endi bular, Dilmurod aka? 50 mingdan qo'yib olsa bo'ladimi qo'zini? Yo, bo'lmaydi, bo'lmasa kerak. Nechta pul deymiz? Farhodjon soni 30 ta. Ha. Buni hammasini bitta odam olib qo'ysa ham bo'ladi, 30 tanida. Aha. Hammasini bir joyda olgan odamga 2 million so'mdan qilib beraman. 2 million so'mdan. Hammasini ozgina foyda qilaman. Sal kelishtirib bering, Dilmurod aka. Dastavkasini yetkazib beraman aytilgan joyiga. Barakasini bersin. Kilolari xudo xolasa bexijolat. 2 milliondan kami bormi yo bo'lishimi Dilmurod aka? O'zi yomon aytmadim, Farhodjo, bo'ring, mana qo'zlarni, misol uchun mashina hozir bozorda ham o'tgan hafta hali video qila olmadik Farhodjo qo'zini-da. Bir 20 ta 30 ta qo'zi qolib ketdi. Aha. Video qila olmadik, ko'rdingizmi? To'g'risi o'tgan hafta 100 120 ta qo'zi keladi, o'shani ostatkasi qoladi bir 30 tacha. Ha. Bozorga olib chiqib, uydan sotgan narximizdan bozorda baland sotib kelishdi. Barakasi. Uyda 2 milliondan 20 ta 30 ta qilib kinellarga bo'lib berdik. O'shulardan qolgan qo'ydi, mashinkalab junini olib chiqib 21 22 qilib bozorga sotib kelishdi. Endi aka, Dilmurod aka, siz aytganingizga sotsangiz bo'lmaydi aka, to'g'risi. Hozir 2 million deb qo'ysangiz, bu yo'ligi magazin bo'lib qoladi, supermarket bo'lib qoladi. Ha, bo'ldi, Farhodjon, telefon qilishaversan, aqi bexijolat. Ha, o'tib beraman. Xudo xolasa telefon qilgan odamni nomut qilmayman. Kelgan odamni ham nomut qilmayman. Yana o'tadigan xonalari bo'ladi. O'tib beramiz, xudo xolasa. Do'stlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yana o'tadigan xonalari bo'ladi. Inshaalloh, bemalol mana sizlarga qo'zlarni ham tarozda ko'rsatdik. Asosiysi tarozlarini ham ko'rdilaringiz. Plus minus variantlarini ham bilib oldilaringiz. Endi hali beri to'g'risi bunaqa qo'zlarni hech kim taroziga qo'ygan yo'q. O'zi aslida qo'zlar taroziga qo'yilmaydi. Hali beri ham. Qo'yilmaydi, to'g'risi Dilmurod aka. 1.5 oydan keyin boshlanadi taroziga qo'yilishi. Endi Qirg'izistonning qo'zi hali to'liq boshlangan yo'q. Qirg'izistonning qo'zi to'liq boshlansa, hali xudo xolasa narxlar ham tushadi. Dilmurod aka, tarozini tushirib yuboraman deydigan qo'zlar qo'chqorlaringiz qayerda? Qo'chqorlarim ichkarida. O'shini ko'rsatamizmi? Bega odamlar aql qo'yib yuboring bular. Qancha qo'yib yuborasiz mana? Nechta pullar qo'yib yuborasiz mana? 45 ming qo'ysam bo'ladimi? Undan tushadigan joyi bormi? 44 ming qo'yib yuboramiz o'zimiz. 44 mingdan qo'ydingizmi tarozingizga? 44 mingdan qo'yib yuboramiz. Barakasini bersin. O'shalar ko'rsatamiz, a? Haydinglar. Farhodjon, mana mana shu qo'chqorlarni ko'ringda mana shularni. Mana shu qo'chqorlar ham o'zimizning qo'chqorlarimiz, mana bu ham. Aha. Bu ham o'zimizning qo'chqorlarimiz. Mana bular go'sht yo'nalishiga, puli arzon xudo xolasa 44 mingdan mana qilib yubordik. 44 mingdan tarozga labiz berdingizmi? Labiz mana 44 mingdan mana bor-baraga kilosiga 44 mingdan sanab olib ketishaveradi, gap so'zi yo'q. Soni nechta bo'ldi? Soni nechta Davron bey? 20 ta. 20 ta, shu 20 tani atrofida-da. Bu qo'ylar. 20 ta atrofida. Bular 44 mingdan. Lekin bu ham qo'y mana, bu ham o'zimizning qo'ylarimiz. Bular mana 50 ming bilan 55 mingning orasida tushadi. Gap so'zi yo'q, ochiq oydin gapirib sotaveramiz hammasini. Aha. Bular misol narigilar go'sht yo'nalishiga bo'lsa, bular zotga xudo xolasa mana hammasi. Janavorlar go'zal mana. Bular o'sha 100 kilo tevasida bo'lib ketadi. 170 kilo, 160 kilolik bo'ladi qo'ylar xudo xolasa. Gap yo'q. Hali tish buzgan yo'q. Tish buzgan yo'q. Hali tish buzgan, endi tish buzishga harakat qilyapti. Endi bitta narsada Dilmurod aka, bu ham sizning qo'chqorlaringiz, bu ham sizning qo'chqorlaringiz. Ikkovi ham o'zimiz qo'ylar. To'ppa-to'g'ri, lekin mana puli yengil so'raganlarga buni tavsiya qilamiz, urug'likka so'raganlarga buni tavsiya qilamiz. Mana misol uchun mashina 3 oy keyingi varianti mana ular go'sht yo'nalishida mana ular. Farhodjon? Bular. Ha, bular mana tayyor bo'lib qolgan mana. Bularni 47 ming 48 ming qo'yib beryapti. 47 ming? 47 ming 48 ming kelgan odam. 47 mingdan bular. 47 mingdan bo'ldi bular ham baraka. Kelgan odamga misol uchun bular go'shiga javob beryapti hammasi. 60%dan baland kelyapti foizlari. Kam bo'lmayman, barakasini. Bular bo'lsa 44 ming so'm. 44 mingdan bular. Bular boqma bular. Boqmachini qo'y. Bular boqmachini qo'ylar, bular yemlash kerak. Bular tayyor yemlangan variant, semiz bular hammasi. Bishkekdan kelgani qaysi edi? Bishkekdan kelgani mana bular bilan, Bishkekdan 12 ta qo'zi keldi. Keyin qo'chqorlar keldi. Olib chiqaramiz bo'lsa o'shalar. Ha, olib chiqaramiz. Do'stlar, mana endi keyingi partiyasini olib chiqdik. Bu bir obunachimizning qo'zisi soni ozroq. Lekin ayiq polvon. Sizlarga aytaman, beli yo'g'on, orqa oyog'i keng qo'z olsalaringiz, xudo xolasa maza qilib boqasizlar, rahmatini kelgan aytasizlar deb. Ko'p videomda takrorlaganman.
Bularımız Dilmurod aka adashmasam Qirg'izistonni Bishkekdan kelgan. Bular Bishkekning qo'zisi. Farhodjon bu Machensiy qo'ziga adashtirib yuborishmadimi? Bular Bishkekning qo'zisi. Aha. Bishkekdan Zarqadriga zargar yetadi deydimi? Bishkekni qo'yib baribir jichcha-jichcha narxida farqi bo'ladi. Farqini narxida nima qilishmasin? Jonavorlar. Necha oylik bo'ldi bular? Bular shu 5 oylik bo'lsa kerak. 5 oylik. Jullari yayilishdi, boshlabdi. Yelkalari qarang mana, juni qarigan Farhodjon. Bular ettak qo'zida mana. Ha. Dekabrskiy qo'zi bular. Yungini to'kishdi boshladi. O'sha yungini bo'ynidan mana, bo'yinlari tulab, mana qarang. Bo'yinlari tulab, dumbalari tulab bo'lgan. O'sha Davron bek ko'rsatib qo'ying mana. Qo'zini qarang. O'sha bo'yinini tulab bo'lgan. Jonavorlar. O'sha qo'chqor bo'lgan bular, qarang. Gap yo'q. Demak, bu shu 5 oylik tevasida. 5 oylik tevasidagi qo'zi bular. Junini olib qo'ysa ham bo'laveradi endi. Qo'chqor bo'lib qoladi bular, junini olib qo'ysa. Dilmurod aka. Qo'zini maqtagani bilan narxida bo'ladi. Mana jonavorni qarang, o'sha oldi tulab bo'lgan. Bu hali malish qo'zini juni eskirganda juni xunuk bo'lgan. Yaltiroq jun bilan turgan yo'q. Dilmurod aka, sonini 13 tami 11 tami? 12 ta, bu bitta obunachini. 12 dona, 12 donasini bir joyga qo'ygan obunachimizga necha pul berasiz? Unaqanga anaqa qo'zini narxini oshirish kerak yo'q, maqtab unisini. Kelgan narxiga qarab, abi 50 ming, 100 ming qo'yib qo'yasiz. Farhodjon, buni 12 tasini bir joyda olgan odamga 2.5 narx beraman. 2.500. 2.500 dan qilaman. Kammichi aka. Hammasini bitta olgan odamga o'tib ham beraman. Qancha o'tasiz? Dazil o'tasizmi? Yo'q, o'tib beraman, uni xursand qilaman xudo xolasa. Lekin qo'zlar arziydi ashinga. Qo'zlar beli yo'g'on zo'r narsa ekan aka. Hali bu ovorib boqishni boshlagandan keyin bu qo'zlar orqaga qaytmaydi, faqat to'lka period oldiga haydaydi bular xudo xolasa. Bo'ylari ham baland ekan. Ko'ryapsizmi, makkantajizni ham yugurib kelib yiyapti-ku. Yemni juda tashlaydigan mahalla bo'lganda qo'zlarda aka bir siqimdan yem beraverish kerak bularga. Bemalol mana shular yemni yeb iligi to'lib katta bo'laveradi. Qaranglar, karbanozlarning jonivorlari. Avgustda xudo xolasa qo'y qochiradan o'lib qoladi. 2.500.000 so'mdan kami bor. Kami bor, bo'pti. Kami bor. Xudo xolasa qo'zlar lekin haqiqatda beli yo'g'on, orqa oyog'i keng, gazli qo'zlar ekan. Soni ham unaqangi ko'p bo'lsa ekan, buni ichida kichkinasi bor deydigan bo'lsak, o'zi 12 dona ekan xolos. Hammasi deylik bir xil. Bir qoraya qamab, bir xil yem bersangiz, ko'taradigan variant. Zo'r bo'ladi xudo xolasa hammasi. Barakasini bersin. Hammasi bir-biridan zo'r, qarang. Muqarrilar, yemog'i chimog'iga uyga borgandan keyin bir hafta sinovini berasiz. Bemalol bir hafta sinashaveradi qo'ylarga. Bexijolat farqimiz yo'q aka, joningiz sog' bo'lsin. Barakasini bersin. Hammasini bitta olgan odamga 24 dan qilib beramiz. Barakasini bersin. 2400 dan. 2400 dan berasiz. Lekin arziydi. Arziydi, arziydi aka, qo'zi go'zal-ku. Endi aka bitta narsada, hamma videomizda ham, ko'p videomizda ham aytamiz. Hamma narx, hamma narsa o'zini narxi bilan. O'zini narxi bilan. Yaxshi buyum bo'lsa hal qimmatroq bo'ladi, yaxshi narx bo'ladi. Quloqlari ham uzun. Quloqlari uzun. Uzun quloqlar, jonavorlar. Barakasini bersin. Endi navbatni qaysinga beramiz, Murod aka? Endi nariga Bishkekdan kelgan qo'chqorlarga beraylik. Gap yo'q. O'shalarni ko'rsatamizmi? Ha. Keyin undan keyin egizaklar chiqaramiz. Gap yo'q. Do'stlar, endi urug'likka yoki ishqibozchilikka boqaman deydiganlarga mana go'zal variantlaridan. Oq qo'chqorni qaranglar, jonavorni mun qaranglar, oq qo'chqorni. O'ta go'zal. Bularning soni 6 dona. 5 ta oq, bitta ko'k. Farido, ko'k ham boshqa narsa ekan, yorma dumba razrezlari joy-joyida. Ko'k qo'chqorga o'zimizdan ishqiboz bo'lyapmiz. Boqib belgilamiz kelib ketyapti. Qaranglar, jonavorlarda. Aka, tish buzganmi, buzmaganmi? Endi tish buzishga harakat qilyapti bular. Tish buzishga kelgan qo'chqorlar. Tish buzishga kelyapti. Tish kelgan qo'chqorlar, qaranglar. Farhodjon, mana shu qo'chqorni qarang, jonavorni qarang. Dur. Tishini ochinchi. Mana. Hali yetib o'tibdi. Hali yetkizgan ham yo'q jonavor. Tishga o'tibdi lekin, jonavor tishini buzibdi, qo'zilikdan chiqibdi. Dilmurod aka, bularni qanday kelishamiz narxini endi aka? Bular oq bulutlardi. Oq bulutli ishqibozlari o'ta boshqa bo'ladi. Ko'k qo'chqorni gapirmasa ham bo'laveradi. Ha, endi u ko'k qo'chqor endi bir kelib qoldi, xudo xolasa. Do'stlar, qo'zilikdan endi o'tayotgan qo'chqorlarimiz bular. Farhodjon, 500 dollar, 600 dollar bas bularga. Aha. Bularni 6-10 bitta joyda olgan odamga 4.5 milliondan qilib beraman. 4.5 million so'mdan. Asha, agar 4.5 milliondan hammasini olib, ko'k o'zi qolaversin deysa, o'zingizga qolaversin desa, 5 millionga ko'kni hisoblab olib qolaveraman. 5 millionga hisoblab o'zingiz olib qolaveradi. O'zimda qolaveradi 5 millionga. Ana bo'lmasa, muqarrilar. Qo'chqorlar gap yo'q, xudo xolasa. Hamma tomonlama. Katta sifati, garbanozlari ham, quloqni oqligi, ko'zini oqu ko'zligi ham umuman boshqacha ekan jonavor. Dilmurod aka, kami bormi, yo'qmi? Farhodjon, o'zi zo'r aytdim o'zi. Yomon aytdingiz, demadimmi? Uyga borganda pul sanab berishadi, xursand bo'lib, baraka topib pul sanab berishadi, xudo xolasa. Kim o'tib berasiz?
o'tib beramiz bo'ldi. To'g'ri. O'tib bermasangiz bo'lmaydi-da Nurmat aka. Ha, bo'ldi, gap yo'q. O'tib bermasangiz xafa bo'lib qolasiz, to'g'ri. Yuqoringlar, yuruvlarni ko'rsatinglar. Yursin mana shu yoqqa. Shu yoqqa haydang Davronbek. Jonovorlar, yursin. Yuruvini ko'rsatinglar, barakasini bersin. Bir uya. Lekin O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bor, do'stlar. Istiqbozlari eng chiroyli, sifatiga ham go'zal, hamda beli baquvvatlarini 110 kilo, 120 kilo, 130 kilo, 140 kilo qilib sekin-sekin o'zim tarbiyalab 170 kilolik qilaman deydiganlarga mana sizlarga tavsiya qiladiganlarimiz. O'ta go'zal. Dilmurod aka barakasini bersin. Bunaqalar sonni ko'proq olib kelavering aka. Oyog'i ona hamisha mazza qilsin. Joningiz sog' bo'lsin. Unaqa sonni nozob kelmay aka. 6 dona, 5 dona. O'zi bunaqalar topsham o'zi oson emas, Farhodjon bilasizki. To'g'ri, ammo bunaqasi ham topish oson. Oq qo'y qoyda o'zi oq qo'yda o'zimiz hit qilib o'zimiz yetmay qolyapti hozir. To'g'ri. Barakasini bersin. Aka endi buni qamab turib qaysini ko'rsatamiz? Farhodjon 40 ming dollarlik qo'chqorni bolalarini olib kelganmiz, xudo xolasa. O'shalarni olib chiqamizmi? Hozir o'shalarni olib chiqamiz. Do'stlar, mana endi 40 ming dollarga kelgan qo'chqorni bolasi bor ekan. 40 ming dollarga kelgan deb aka, 40 ming dollarga sotilmagan. Sotishmayapti ekan 40 ming dollar. Savdo qilishgan, qo'l ushlashi mana Dilmurod aka bilan ko'zda savdo ushlashi 40 ming dollar so'rashgan, lekin sotmagan qo'chqorni bolasi bor ekan bir dona. Mana mashinasi ekan. O'shanda Davronbek. Bu ikkita kelyapti bundan. Bittasini kecha sotdik, hali video qilib oldik, kichkina qisqa video. Instagramga joylaganmiz. Ha, uni ham xudo xolasa qo'yib yuboramiz. Instagramga o'tsalaringiz, Instagramda bor. Mana u ikkinchi sherigi, kashdan, muqarrilar jonovordi. Hozir liniyasini anaqasini esimdan chiqarib berdim, Farhodjon telefon qilishaversin, bemalol. Telefon nomerlarini egasi nomerigacha beraman, gaplashib olishaveradi, behijolat. Gap yo'q. Qo'ydi liniyasiga javob. Tishini ochib qo'ying Davronbek. Qo'ydi kallasini qarang, bo'ynini qarang. Babachaq ekan ha. Bo'ynini qarang qo'ydi. Hali. Jonovordi, qaranglar, tikiligini, bo'yni uzunligini. Barakasini bersin. Qo'zichan hali do'stlar, bu hali bir oy, bir yarim oyda tishini buzmaydi ham. Hali yorgani ham, ajratgani ham yo'q tishini. Qo'yvaring, sherik qul qo'yvaring. Endi narigilarimiz ham qo'zi, Dilmurod aka. Ular ham qo'zi, ha. Ular ham qo'zi mana. Boqaman deydiganlarga, ola qo'chqor boqaman degan odamga ikkita olamiz bor. Kashdan qo'yamiz, kashdan qo'chqor boqamiz degan. Uchta kashdan, ikkita ola pakkisidan. Endi bularimizni o'zlaringiz ko'ryapsizlar, orqa oyoqli kengi deyman. To'y mashinasidan orqa oyoqli kengligi rol o'ynaydi do'stlar. Oyoq qo'lning uzunligi, qo'chqorda tikiligi har tomonlama. Dilmurod aka, xo'p Farhodjon. Endi bularimizni taxmin kilolari qanaqa aka? Farhodjon 80. 80 atrofida kilosi. 80 plus minus. 80 plus minusi yo'q, xudo xolasa plusi bo'lsa kerak. 80 plus, gap yo'q. Qo'ylarimiz sifati ham xudo xolasa bexijolat. 80 plus minus deyaveraylik, Dilmurod aka, qo'lni bering. Bo'laveradi Farhodjon. Hech pul deymiz, 1 2 3 4 5 dona ekan. Yo'q, 5 ovi emas, 4 ovini narxi aniq. Ha, ana uni narxi endi telefonda kelishamiz uni. Xo'p, 4 ovini necha pulga berasiz? To'rovni bir joyda olgan odamga 4 milliondan bir joyda qilib beraman to'rovni. Bitta, ikkita, uchta chekkada. Ikkita ola, ikkita kashdan. Ikkita ola, ikkita kashdan. 4 milliondan. 4 milliondan to'rov. Kamichi. To'rovni bitta joyda olaman degan odamga yozing. O'tadi yo, xayri bor, sunnati bor. Zicha emas, dadil o'tib berasiz. Bo'ldi, o'tib beramiz, xudo xolasa. Joningiz sog' bo'lsin. Endi mana kashdanni narxini aytib bergansiz, yaxshi bo'lardi. Buni ham telefonda kelishamiz. Farhodjon endi menga har xil gapni so'zni suymayman, bilasizku, gap ko'tara olmayman. Telefon qilishaversin. Mingni pastida bitadimi? Mingni pastida beramiz, xudo xolasa. Qiziqmagan odamga beramiz. Telefon qilishsa 2 ming dollar, 3 ming dollar hisobni bilib olsin deymanda. Yo, xudo xolasa qilib beramiz yo'lda qilib uni. Gap yo'q. Do'stlar, bir dona mashq qo'chqor telefon qilsalaringiz kelishamiz deyaptilar. Xudo xolasa, lekin qo'zicha hali dumban tiklari hamma tomonlama o'ta go'zal. Kallaga ham e'tibor beringlar. Kalla ham o'ta vahima ekan, qo'rqinchli kalla. Men ishlay bo'lsa kerak dedim qo'ziga. Dilmurod aka, bularda ham kafolati bor, o'sha aytganimizdek. Bilib qo'ygan yaxshi bizda, behijolat bilasizku. Joningiz sog' bo'lsin, barakasini bersin. Endi navbat qaysiga beramiz? Egizaylarimiz bor, egizaylar. O'shlar olib chiqamizmi? Ha, olib chiqamiz egizaylar. Egizaychi so'raganlarga do'stlar, mana endi navbatni egizaychilarga beramiz. Bolalari ham katta-katta bo'lib qolgan mana ikkitasiniki. Bu tomonda ham ikkita bolalari uje oyoq qo'li cho'zilib qolgan. Dilmurod aka, nechinchi bolalari? Farhodjon 2 10 ekan ikkinchisi. 4 uchta. 4 uchta. Ikkovi ham 4 uchta. Buni bolalari kattaroq ekan-a? Buniki bitta qo'chqopdi, sog'liq. Aha. Mana uniki ikkovi ham ko'paysin ham. Nariginiki ikkovi ham sog'liq. Ikkovi ham sog'liq. Lekin qo'chqorni qaranglar, bolalarini jonovor. Farhodjon, bular ajratvan sotaveramiz. Ajratvan bo'lib qolgan. Ha. Ajratvan berilaveradi. Enasini ham bolasini ham ajratib berilaveradi. Gap so'zi yo'q. Nech pul deymiz endi bular, Dilmurod aka? Bu enasi ham katta sog'liq ekan-da. Grubi hammasini olgan odamga 6,5 million bu. Aha. Narigi 5 million. Bolalar 2 milliondan, enasi 2,5 million. Enasi 2,5 million, ha. Ha. Ha, berigisi 5 million mana u. 5 milliondan. 100 dollardan qo'zilari, enasi 2,5 million.
100 dollardan qo'zlar, nasib karam bilan. Yana kelishadigan xonasi bo'ladi, to'g'rimi? Dilmat aka. Kelishtirib beramiz uni, bexijolat Farhodjon. Bizda qo'y olaman degan odamni qo'yib qaytaramiz, bilasiz-ku. Egizat so'raganlar ko'p edi, do'stlar, 2 dona ekan xolos. Buni bolasi 2 dona sog'liq, nariginiki bittasi sog'liq, bittasi qo'chqorcha. O'zidan ko'payib ketadi, xudo xolasa. Xudo xolasa, mana do'stlar. Buni ham junini olib beramiz aka, junini olib bering deysiz. Yungini olib bering, siz junini olib bering. Nima deydi, qo'y ko'payib ketdi, ko'rdingizmi Farhodjon? Gap yo'q, tanjoni sog' bo'lsin, barakasini bersin. Farhodjon arzon, xudo xolasa qo'ylar. Yemoq ichmog'iga kafolatlarini ham berasiz. Bir hafta bemalol sinashaveradi, yeyishlari zo'r hammasini. Jonavar. Bolasi uji, mana bollari avgustda qochadi, xudo xolasa. Bollari katta bo'lib qopti o'zi. Bollari ustidan chiqib qoladigan. Bollari katta bo'lib qopti. Bilmot aka, tanjoni sog' bo'lsin, joni sog' bo'lsin. Alloh baraka bersinlar. Barakasini bersin. Manzilni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotexlar oldi. Dilmurodjon aka 44 ming so'mdan tarozisiga berdingiz lekan uni. Yana ikki qaytaryapman yana oman. Ular tugalishi kerak ular mana javobimiz. Nimaga tugadi? Mana bu bola guvoh mana. Aytsin mana. Mana guvoh. Nima ya? Telefon tinmayapti. Barakasini bersin. Instagramga qo'yodik-da. Instagramga qo'yilar. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Lekin do'stlar, telefon qilaveringlar. Hali baraka bo'ldi, sotilgan yo'q. Ha, xudo xolasa undan boshqa yana olib kelaman, beraveramiz Farhodjon. Joningiz sog' bo'lsin. Bexijolat ular.